Salom hammaga. Bugungi videoda biz Super Bear'dan parkurdan yana o'tamiz. O'tgan safar boshqa parkurdan o'tuvdim. Bugun boshqachasi, osonroq. Bugun video qisqa bo'lib qoladi. Ko'pchiliginglar videoni ko'rib like bosmayapsizlar yoki obuna bo'lmayapsizlar ekan. 5 ta obuna bo'lganlarga rahmat. Kattakon like bosganlarga ham rahmat. Biroz qatishi mumkin. Obuna bo'lib like bosib qo'yinglar. Bugun boshqacha bo'ladi. Bugun 1-2 minutlik video bo'ladi. Yarachka o'ynaymiz. Yana yangi video chiqadi. Hamma bosslar bilan bir xil bo'lib turib kurashaman. Sizlar like bosib qo'yinglar ungacha. O'tamiz. Ozgina qoldi. Nima bu o'yinda? Nima bu? Yaxshi. O'tamiz. Ketay dedimi? Yaxshi. Qo'shini shunday tepaga chiqamiz. 50 ta like bo'lsa, 50 ta obuna bo'lsa, o'sha videoni chiqaraman. Hamma bosslar bilan bir xil bo'lib olib kurashaman. Bugungi video shulardan iborat edi. Like va obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xayr.